Assalomu alaykum. Qalaysiz? Sog'ligingiz yaxshimi, tuzukmisiz? Kutuvdingizmi mani? Topdim oxiri ushladi. Bitta ko'raylik. 100 dollar yutib olishingiz mumkin. Obuna bo'lib, videolarga layklar bosgan bo'lsangiz. Rostini ayting, chiqib qolishadi deb o'yladingizmi, yo'qmi? Yo'q, bugun o'ylamadim. Gap yo'q. Bayramlar bilan o'tgan. Bo'ldi, kiring Roshkeramnikiga. Shartlar bajarilganmi 100%? Yo'q, ja 100%. Bajarish kerak edi-da. Men o'ylardim, sizni aktiv obunachim deb o'ylardim. Yo'q. Qaranglar, qani ko'ramiz. Kiring. Obuna bo'lgansiz. Shunda videolarni sanaylik, 10 tasiga mana. Sanang. Bormi? 1, aha, 2, 3, Mana buni 4. yaqinda qo'yibsiz. Yo'q, yaqinda emas. Kecha qo'yilgan bir kun. 4. Nima layk bosmagansiz? Nimaga? Qo'yganman. Necha sonni yaxshi ko'rasiz? 100 dollar hozir yutib olardingiz mana shuncha odamni oldida. 6. 6 mana xohlagan tarafingizdan sanang. Ichida 200 mingtalik hammasidan bor. Sanang, xohlagan taraf. Hozir. 3, 4, 5, 6. Oling 10 dollar. Oling, oling, torting. Nima deysiz? Shartlar bajarib tayyor turish kerakmikan? Yo'q, men bugun kirmadim-da. Ya o'sha kirib ko'rish kerak edi-da. Men o'zim shtorkin dam oldim. Shunga endi odamlar endi to'xtatdi deb o'yladi-da. Obuna bo'lishsinmi? Bo'ldi, rahmat. Charchamang. Instagramga qo'yaman. Sog' bo'ling. Xo'p.